Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga oq dog'larni ketkazish yo'llarini aytib o'tamiz. Demak, 2 osh qoshiq quritib tuyulgan sariq choy, ya'ni zverbo'yni, 1 stakan qaynatilgan suvga solib, bug'langunga qadar qaynatiladi. Tayyor bo'lgan qaynatmani kasallangan joyga yaxshilab surtiladi. Bir vaqtda 1 osh qoshiq asalni qaynatilgan suvga aralashtirib, 2-3 mahal iste'mol qilib turiladi. Bu muolaja oq dog'larni ketkazishda ko'mak beradi. Ushbu muolajani oq dog'lar yo'q bo'lib ketguniga qadar takrorlashingiz mumkin. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.